Assalomu alaykum hammaga. Yana bitta shunaqa zakaz bo'ldi 45 amperga. BMS 80 amperlik Jikong yig'ildi. Chiroyli qilib BMSlar ulanganiga. Mana qanday chiroyli bo'lib klientga topshiriladi. Mana bu tomoni ham shu. Mana shunday qilib BMSchilar ulandi. Hozir bu o'raladi. Klientga уже topshiriladi. Ishlayapti mana. Svechadan ko'rinadi ishlayotgani. Endi bu bilan men nima demoqchiman? Bu yerda bitta tenglashtirish qilmoqchiman. Mana bu BMS ga o'zi ulangan. Mana shu BMS ga, Jikong Smart ga yecheykalarni ko'rsatyapti mana. Charge on, balance off, balans qilmayapti. Chunki hammasi balansi bir xil mana. 3294, 3294, 3294 ko'rsangiz 24 ta yecheyka hammasi bir xil. 3294. Shuning uchun balans off. Agar yecheykalar balansi o'zgarsa, mana bu yerda balansi on bo'ladi. Mana bu shunaqa Jikong BMS Smart BMS ning приложениесі. Nima demoqchiman? Mana bu yerda yana u safarki odamlar savol berdi, farqi nimada deb. Farqi mana qaranglar. Buyiga ham mana kam. Agar mana buni kim bilsa, 600 tasini qo'ysa agar 72 volt bo'ladi. 600 tani qo'yib chiqdim, 72 volt. Mana buyiga ham past. Mana eniga esa mana qaranglar, почти bir xil eni. Почти bir xil eni. Lekin farqi nimada? Bu hammasi 20 amper bo'lyapti. 20 amper. Bu yerda esa 45 amper. Mana 45 amper. То есть 20, 45. Bu 40 ham emas. 40 bo'lsa 2 barobar bundan ziyod bo'lardi. 45 2 barobardan ham ziyod. To есть mana bu o'zi batareykani mana bu yerda yana bittasini terib chiqsam agar rovna ana shunday bo'ladi. 40 amper bo'ladi. Bunga teng kela olmaydi ana shunga. Mana shuni o'zi 2 mana bu yerda yana terib chiqsa 40 amper bo'ladi. Bu 45 bo'lyapti. Baribir bu bundan ko'proq bo'lyapti. Endi kim mana buni ko'targan bo'lsa, mana shuni ko'targan bo'lsa, bitta dumasini biladi qanaqa og'ir narsa. Mana buni esa u safargi videoda men bir o'zim bitta qo'l bilan ko'tarib ko'rsatgan joylarim bor. Mana shu 45 amper shunchalik yengil bo'ladi, bitta qo'l bilan bitta odamni o'zi ko'taradi. Mana bu yerda 600 tasini bir qo'l bilan odam ko'tara olmaydi. 2 qo'l bilan ham ko'tara olmaydi. Garantiya beraman, 2 qo'l bilan ham ko'tarsa ham beli bukilib qoladi, og'irlik qiladi. Juda ham og'ir narsa skuterda olib yuribdi. Yana bu 20 amper bo'lyapti, bu 45 amper. Bu bilan 60 kilometr yursa, bu bilan 120 kilometr yuradi. Ziyodroq daji. Buni yashash davri 6-7 oy, ko'pi bilan 1 yil. Buniki 8 yilgacha. Ana shunaqa farqlar bor. Kimga shunaqa xizmat kerak?